Xalqning tunu kun xizmatida bo'lish, osmonimiz muzaffarligi, yurtimiz tinchligini ta'minlash, huquqni muhofaza qiluvchi organlari xodimlaridan yuqori mas'uliyat, hushyorlik va ogohlik talab etadi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tizimida xodimning kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish, ularni ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash maqsadida qator islohotlar amalga oshirilmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tizimida faoliyat olib borayotgan xodimlar o'rtasida navbatdagi o'quv yig'inida ham xodimlarning kasbiy mahoratlarini oshirishi asosiy maqsad qilib belgilangan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining farmoyishiga asosan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasining shahar va tuman huquqbuzarliklar profilaktikasi voyaga yetmaganlar bo'yicha inspektor psixologlari hamda xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlarning kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirish maqsadida bir haftalik o'quv yig'inlari tashkil etildi. Mazkur o'quv yig'ini Andijon shahrida joylashgan 14014 sonli harbiy qismda o'tkazilib, o'quv yig'ini davomida belgilangan barcha mashg'ulotlar yuqori saviyada o'tkazildi. Bu o'quv yig'ini mashg'ulotlarida shu biz o'zimizni Çünkü kerakli bo'lgan bilim ko'nikmalarga ega bo'ldik. Ichki ishlar vazirligini me'yoriy buyruqlari bilan tanishdik va o'zimizga yetarli bilim ko'nikmalarga ega bo'ldik. Biz bu bilim ko'nikmalarini shu xizmat faoliyatimiz davomida tatbiq etib, qo'llagan holda xizmat vazifamizni bajaramiz. Har kungi o'quv mashg'ulotlar Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi, ma'naviy ma'rifiy ishlar va kadrlar bilan ta'minlash xizmati mas'ul xodimlari, shuningdek jinoyat ishlari bo'yicha sudlarning sudyalari, Andijon viloyati psixoneurologiya dispanseri mutaxassislari tomonidan olib borildi. Bugungi holatda voyaga yetmaganlar, asosan qarovsiz qolgan voyaga yetmaganlarni ishlash bo'lgani uchun ularni o'quv markazlariga, ya'ni markazlarga joylashtirish asosiy muammolar. Qanaqa joylashtiriladi, qaysi tartibda joylashtiriladi, kimlar tomonidan, kimlarning arizasiga asosan topshiriladi, kimning qaroriga asosan, kim ijro qiladi, shu masalalar bo'yicha suhbat o'tkazildi. Bu yerda hozir bitta inspektorimiz tomonidan savol berildi. Shu voyaga yetmagan shaxsni ota-onasi, bittasi Rossiyada, bitta onasi joylashtirish masalasi bo'yicha ariza bermayotganligini masalasini ko'tardi. Bu bo'yicha fuqaro tarafdan sudga murojaat qildi, vasiylik homiylik organlariga topshirish masalasini yoki ota-ona huquqidan mahrum qilib, keyin joylashtirish masalasini ko'rib chiqish tavsiya qilindi. Bunday o'quv yig'inlari huquqbuzarliklar profilaktikasini bevosita ichki ishlar organlari xodimlarini fuqarolarning huquqlari, erkinliklari va qonun bilan qo'rqlanadigan manfaatlarini himoya qilish borasida olib borayotgan ish faoliyati samaradorligini oshirishga xizmat qiladi. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.